Pepperoni pizzası. Mozzarella pishlog'i bilan pishiriladigan pepperoni pizzasi mashhur va eng sevimli pizzalardan biri hisoblanadi. Hozir esa uni uy sharoitida qanday tez va oson tayyorlash mumkinligi haqida gapirib beramiz. Masalliqlar: 1 o'ram pizzaga mo'ljallangan tayyor xamir, 2 osh qoshiq pomidor pastasi, 1 choy qoshiq oregano, 2 osh qoshiq zaytun moyi, tabga qarab tuz va murch. Asosiga 100 gram pepperoni kalbasalari yoki xohlagan dudlangan kalbasa, 150 gram mozzarella pishlog'i, 50 gram qattiq pishloq, 100 gram pomidor, 50 gram bulg'or qalampiri. Biroz erishi uchun tayyor xamirni muzlatgichdan olib qo'yamiz. Qaylaga kerakli masalliqlar: pomidor pastasi, zaytun moyi, oregano, tuz va murchni solib aralashtirib olamiz. Agarda pizza xamiri yupqaroq bo'lishini istasangiz, unda xamirni yoyib oling. Agar pizza xamiri qalinroq bo'lishini istasangiz, unda xamirni yoyish shart emas. Pizzani pech qatnasiga olamiz. Pomidorli qayladan surtamiz. Qirg'ichdan chiqarilgan qattiq pishloqni sepamiz. Asosiga mo'ljallangan masalliqlarni terib chiqamiz. 200 gram darajada qizdirilgan pechda 10-15 daqiqa davomida pishirib olamiz. Issiqqina pizzadan bahramand bo'ling. Yoqimli ishtaha.